Butun xalqimizdan, butun ijtimoiy tarmoq vakillaridan bunday noto'g'ri ma'lumot tarqatganim uchun uzr so'rayman. 15 sutkaga qamalib, atiga 2 kundan so'ng qo'yib yuborilgan farg'onalik muxbir va bloger Usmonjon Qodirov masalasi oxirgi kunlarda keng shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Ayni vaqtda yaqinlari Usmonjonning ozod etilganidan xursand bo'layotgan bir paytda jamoatchilik bloger nega qamaldi-yu, belgilangan jazo muddati tugamasdan nega yana qo'yib yuborildi degan savolni o'rtaga tashlamoqda. BBC olib borgan surishtiruvlar ortidan ushbu masala bir vaqtning o'zida ham qiziq, ham mavhum jihatlarga boy ekani ayon bo'ldi. Blogerning Farg'ona viloyati hokimligi matbuot kotibi Muhammadjon Obidov bilan uchrashgandan so'ng 15 sutkaga qamalgan bo'lishi mumkinligi to'g'risida 28 may kuni jurnalist Mavjuda Mirzayeva birinchilardan bo'lib xabar bergan edi. Shundan so'ng jamoatchilik Farg'ona viloyati hokimligi axborot xizmatining 27 may kuni e'lon qilingan va Usmonjonning ma'muriy jazoga tortilgani mutlaqo tilga olinmagan bayonotiga e'tibor qarata boshladi. Bayonotda 27 may kuni Usmonjon Qodirovning bir zavod ishchilari prezidentning Farg'onaga tashrifi arafasida qo'shtirnoq ichidagi hasharga olib chiqilganini tanqid qilgani, ammo tozalov ishlarini olib borayotganlar obodonlashtirishga mas'ul idoralar xodimlari bo'lgani, shu tariqa bloger yolg'on axborot tarqatgani ta'kidlanadi. Bundan tashqari bayonotda viloyat hokimligi axborot xizmati bloger bilan yuzma-yuz suhbatlashgani, suhbat davomida Usmonjon yoshlik qilib yolg'on axborot tarqatganini tan olgani ham ma'lum qilinadi. Mazkur bayonotda blogerning kechirim so'ragan videosi ham ilova qilingan. BBC Usmonjon Qodirov hokimlikdagi suhbat ortidan qamaldimi degan savollarga oydinlik kiritish maqsadida Farg'ona viloyati hokimligi matbuot kotibi Muhammadjon Obidov bilan bog'landi. Muhammadjon Obidov haqiqatdan Usmonjon bilan suhbat o'tkazilgani, kechirim so'rash tashabbusi esa blogerning o'zidan chiqqani, ammo uning ma'muriy jazoga tortilishiga o'zining hech qanday aloqasi yo'qligini ma'lum qildi. Yo'q, men xato qilsam dedi. Endi men u xato qilsam deganing bilan hamma yo'qqa tarqatib yubordingiz bu axborotni desam, o'zidan tashabbus chiqdi. Akasi, man bo'lmasa Facebookdan chiqib gapiraman dedi. Aytdim, o'zing xohlaysanmi shuni desam, ha dedi. A bo'pti dedim, biz axborot xizmatida texnika ham bor, operator ham bor. Uni ne darrov nima qildik? Yozib oldik. Aytdim, xudo shohid dedim. Xohlagan gapingni gapirgin. Sanga tag'in birorta joyda keyinchalik ham vijdoningni oldida ham dedim, Obidov bunaqa degandi degan gap gapirdim. Xohlaganingni gapirsam, yo'q, men o'zim tushundim, o'zim gapimni aytamanda. Aytgan gapini men axborot xizmatiga qo'ydim. Men mana xudo shohid. Men bu bolani olib borib nima qilib qo'yishlarida mutlaqo mani ishtirokim ham yo'q. Mani ochig'i men jinni bo'lib qoldim, bir kun keyin eshitdim, kecha eshitdim. Blogerning qamalgani tasdiqlangandan so'ng jamoatchilik bu holatni so'z erkinligi bo'g'ilishining navbatdagi namunasi o'laroq tasvirlay boshladi. Tarmoq foydalanuvchilari nega 22 yashar bloger uzr so'ragan bo'lsa-da ma'muriy qamoq jazosiga tortildi? Bunday holatlar yosh bloger va jurnalistlarning ishchilik kayfiyatiga salbiy ta'sir o'tkazmaydimi degan savollarni o'rtaga tashladi. Ammo BBC ixtiyorida mavjud Farg'ona shahar ma'muriy sudining 27 may kundagi qarori nusxasida Usmonjon Qodirovga umuman boshqa ayblar asosida 15 sutkalik ma'muriy qamoq jazosi tayinlangani haqida gap boradi. Qarorda aytilishicha 27 may kuni Farg'ona viloyat hokimligi binosi yonida karantin qoidalariga rioya qilmay niqobsiz yurgan blogerni profilaktika noziri Hamraliyev to'xtatadi va undan huquqbuzarlik harakatlarini to'xtatishini talab qiladi. Bunga javoban esa Usmonjon Qodirov nozirni uyatli so'zlar bilan so'kib, baqir-chaqir ko'taradi. Buning ortidan sud blogerga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54 moddasi 1 qismi, 183 moddasi va 194 moddasi 1 qismi asosida tegishli jazo tayinlaydi hamda Qodirovni jami 1,561,000 so'm miqdorida jarimaga tortadi. Ushbu sud qarorida Usmonjon Qodirovni faqat jamiyatdan ajratgan holda qamoq jazosi tayinlash orqali tarbiyalash mumkinligi aniqlangani ham alohida ta'kidlab o'tilgan. Biroq 29 may kuni Farg'ona viloyat ma'muriy sudi chiqargan qarorda kassatsiya shikoyati asosida mazkur ish qayta ko'rib chiqilib, birinchi instansiya sudi Usmonjon Qodirovning aybiga iqrorligi, oilada yagona boquvchi ekanini hisobga olmay, birmuncha og'ir jazo qo'llaganini bildirgan holda blogerga tayinlangan 15 sutkalik ma'muriy qamoq jazosi 2 sutkaga o'zgartirilganini ko'rish mumkin. Shuningdek, sud qarorida viloyat hokimligi matbuot kotibi Muhammadjon Obidovning blogerni ijobiy tavsiflab, unga nisbatan yengillik berilishini so'ragan
qilmagani ham inobatga olingani to'g'risida so'z boradi. Blogger zudlik bilan ozod etilgan bo'lsa-da, o'tgan 2 kun ichida u bilan bog'liq ayrim holatlar jamoatchilikni taajjubga solgan. Xususan Usmonjon Qodirov rasman qamoqda o'tirgan 28 may kuni unga tegishli ekaniga ishonilgan audio yozuv tarqagan. Audio yozuvda blogger o'zining yo'qolib qolgani to'g'risidagi xabarlarga oydinlik kiritishga harakat qiladi. Ahvoli yaxshi ekanligini ma'lum qilib, yangi loyiha ustida ish boshlagani haqida gapiradi. Ijtimoiy tarmoqlarda esa blogger ushbu gaplarni bosim ostida gapirgan bo'lishi mumkinligi to'g'risida farazlar paydo bo'lgan. Blogerning ozod etilishini talab qilib, ijtimoiy tarmoqlarda bong urgan jurnalist Mavjuda Mirzayeva esa BBC bilan suhbatda Usmonjonning o'zi qamalganini inkor qilayotgani haqida so'zlab berdi. Men bordim, ism familiyasi bilan qarorni olib, qarorga haqiqatan o'sha kitobiga tikkanini, registratsiya kitobiga o'sha qaror tikkanini va bu bolani chiqarib olganini ichki ishlar xodimi menga aytdi. Keyin bu bolani o'zini qidirib topganimizda, men hech qanaqa u yerda emasdim, men o'tog'imning uyida uxlab qolgan deganini bu bola keyin o'zi aytdi. Telefoni yongandan keyin o'sha men qayerdasan, seni qidiryapman deganimdan keyin men o'zi ko'chadaman. Bilan yurpman dedi. Hech qanaqa o'tdan shuncha dokumentalni familiya qilib chiqqan bo'lsa ham tanolmayaptida bu. Bundan tashqari Mirzayeva BBCga blogerning yaqinlari u rasman qamoqda bo'lgan kunlari Sirdaryoga xizmat safariga ketgani to'g'risida xabar olganliklari tasvirlangan videoni ham taqdim etdi. Ko'rib turganinglarda, bilib turganinglarda men Farg'ona viloyatidaman. Mana hozir Marg'ilonga Usmonjonni xonadonlariga keldik. Mana bular oilalari. Va siz opasi bo'lasiz-a? Kecha uyga keldim Usmonjon? Yo'q. Qayerdaligini bilasizlarmi? Ha, Sirdaryoga ish mehnat nuqtasiga safariga jo'natishgan. Kim jo'natgan? Ishxonadan ketdi deb bunaqa qildilar. Kim aytdi sizga shu gapni? Telefon qilib ishdi. Ha. Telefonlari bormi hozir Usmonjon? Telefon qilsak bog'lanishyapti-da. O'chig'i? Telefonlari yo'q shekilli, hozir nima bo'lmayapti. Xizmat safariga ketyapmiz onajon, nima bu men? Aloqa bo'lmasligi mumkin deb aytgan ekanlar. Aha. Xavotir olmayapsizmi onajon? Endi xavotir olyapti, yana bitta telefon kutyapti. Endi tanadi nima bo'lar, adresi nima ekan deb endi nima qila olmayapmiz. Ushbu savollarga oydinlik kiritish maqsadida blogerning o'zi bilan bog'lanish harakatlari hozircha natija bermadi. 29 may kuni kechga tomon blogger o'zining uyda, oila davrasida ekanini bildirgan videosi tarqaldi. Aziz do'stlar, barchaga biz uchun qayg'urgan va biz uchun xavotir olgan barcha do'stlarimizga, birodarlarimizga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman va barcha biz uchun harakat qilganlarga kattakon rahmat aytaman. Kamyonida hamdard bo'lib turganlaring uchun, ishlariga rivoj tilab turganlaring uchun hammalaringga tashakkur.